Ben Bahodirov Avzat, Muhammad Al-Xorizmiy nomidagi ixtisoslashtirilgan maktabning 5-sinf o'quvchisiman va bugungi men qilgan o'yinim Scratchda qilingan bo'lib, Knife Hit bo'ladi. Mana Knife Hit o'yinida mana 1-levelga keldik. Mana bu yerda shotlar ko'rsatib turadi va o'qlar sonini o'ynashni bilmasangiz, mana shu tugmani bosib bilishingiz mumkin. Va bu o'yinning maqsadi nishonga ko'proq pichoqlarni tegizish. Mana hozir pichoqga tegib o'yin tugadi. Mana yana o'yin tugadi. Mana ikkinchi levelga o'tdik va ko'ramizki, bu mana mamutda yana bitta pichoq bor. U levelni boshidan qo'yilgan bo'ladi, chunki har bir levelga o'tgandan keyin joy kamroq bo'ladi va o'yin qiyinlashadi. Mana hozir 20-chi levelda haligacha 15 ta o'q, lekin pichoqlar ko'p. Chunki 20-chi uravin va har bitta uravin bilan o'yin qiyinlashib keturadi va shunaqa pichoq tegadigan joyga kam bo'ladi joy va mashina tegsa yutqazasiz. Man xos Knife Hit o'yinidagi bloklarni ayrimlarini tushuntirib beraman. Mana o'yin boshlanganda har zamonda u aylanadi va kutadi va mashina aylanishda bir chiqsa u 5 gradusga qayiladi. 2 chiqsa 5 gradus chapga qayiladi. 3 chiqsa 15 gradus o'ngga qayiladi. 4 chiqsa 15 gradus chapga qayiladi va shunaqa qilib bitta tomondan ikkinchi tomonga aylanib o'ynab qiziqroq bo'ladi. Mana o'q sonida har doim 15 ta o'qdan bo'ladi. Shuning uchun har bitta levelga o'tganingizda 15 ta o'q bo'ladi. Mana mana shu 15 marta qaytaring deganday. Mana mana shu klon qiladi va har doim bitta pichoq otganingizda bitta klonni udalik qiladi. Scratchdagi o'yinim sizlarga qiziq bo'ladi degan umiddaman.